Dunyo Xudoni mulki, atrofim to'la tulki. O'tinaman Xudodan, qilma shularga kulgi. O'tinaman Xudodan, qilma shularga kulgi. Arslonman degan sirtlon, hammasi soxta, yolg'on. Faqat arslon bolasi arslon bo'ladi, arslon. Bo'riman degan shoqol.